Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Xayrli kun, yana bir bahoriy tongni biz bilan qarshi olgan qadrli muxlislar. Telekanalimizda Assalom O'zbekiston ko'rsatuvi studiyada boshlovchilar Mukarram Yunusova hamda hamkasbim Sobitxo'ja Akbarov. Kun davomida xushxabarlar hamda yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin deymiz. Bugun 12-mart, payshanba ekanini eslatib, siz uchun tayyorlangan dasturimizning taqdimotiga kirishamiz. Eng avval undan joy olgan sahifa va lavhalar haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Namangan yo'l ko'kalam ishchilarining viloyat ko'chalari bo'ylab olib borayotgan ko'kalamzorlashtirish ishlari bilan tanishar ekansiz, ularning mehnati yaxlit bir maydonda daraxtzor yaratishdan ko'ra ancha mushkul ekan deysiz. Navbatchilik bo'yicha tartib qoidalar mavjud. Mehnat kodeksi bo'yicha juda ham ko'p toifadagi xodimlarga navbatchilikka jalb qilish mumkin emas va bu bo'yicha xodimlar albatta roziligi bo'lish masalalari nazarda tutilgan. Taxminan 120-170 million yil ilgari yashagan dinozavrlar bahaybatliligi, 2 va 4 oyoqda harakat qilganligi bilan boshqa hayvonlardan farqlanib turgan. Bu kitob sizni men kechgan hayot so'qmoqlaridan jinday xabardor qilsa, o'sha davr mashaqqatlarini ko'z oldingizga keltira olsa, hozirgi baxtli hayotingizdan minnatdor tuyg'ularingizni uyg'ota olsa, men nihoyatda xursand bo'lardim. Billurdek toza suv, qumli sohillar hamda sarg'ish qizil kanyon uyg'unlashgan manzara yerda emas, balki boshqa sayyoradagi joyni eslatadi. Har birimiz bolalik chog'lardan boshlab insonparvarlik, rostgo'ylik, halollik tuyg'ularga yo'g'rilgan ertak kitoblarini tinglab ulg'ayganmiz desak adashmaymiz. Shuningdek, studiyamizga qiziqarli mavzuda suhbatlashish uchun mehmonlar ham taklif etganmiz. Biz bilan qoling. Hozir esa 12-mart sanasiga oid ma'lumotlar bilan tanishtirishga o'tamiz. Demak, 1737-yilda rus rassomi, me'morlik nazariyachisi va pedagog Vasiliy Bajenov tug'ilgan. 1824-yilda elektr, optika va mexanikaga oid bir nechta ilmiy ishlar muallifi, nemis fiziki, Berlin Fanlar Akademiyasi a'zosi Kirchgraf Robert Gustav tavallud topgan. 1835-yilda esa amerikalik astronom, AQSh Milliy Fanlar Akademiyasi hamda London Qirollik jamiyati a'zosi, Peterburg Fanlar Akademiyasi faxriy a'zosi Newcomb Simon tavallud topgan. Uning asosiy ilmiy ishlari katta sayyoralar harakatini o'rganishga, astronomik o'zgarishlarni aniqlashga, yulduzlarning aniq vaziyatlarini belgilab beruvchi kataloglar tuzishga oid. O'zbekiston xalq artisti, kompozitor, dirijor va jamoat arbobi Tolibjon Sodiqov 1907-yilda. 1920-yilda esa O'zbekiston xalq artisti, opera xonandasi, pedagog Nasim Hashimov tavallud topgan. 1909-yilda O'zbekiston san'at arbobi, O'zbekiston badiiy akademiyasi faxriy a'zosi, usta naqqosh Said Ahmad Mahmudov tavallud topgan. 1923-yilda Norveg chang'ichisi, 3 karra olimpiya chempioni Yalmar Yohan Andersson. 1925-yilda amerikalik fantasti yozuvchi Garri Garrison dunyoga kelgan. U ilmiy fantastika janridagi 60dan ortiq romanlar muallifidir. 1937-yilda Rossiya Federatsiyasi san'at arbobi, rejissyor va ssenarist Boris Durov tug'ilgan. Shuningdek, xuddi shu yilda, shu kunda Rossiya Federatsiyasi xalq artisti, gruzin va rus opera xonandasi, pedagog Xuzurab Satkilava ham dunyoga kelgan. Sobitxo'ja, 12-mart sanasi bundan tashqari bir necha muhim voqealar bilan ham tarixda iz qoldirgan. Juda ham to'g'ri. Masalan, 1365-yilda Yevropadagi eng qadimiy universitetlardan biri Vena universitetiga asos solingan. 1968-yilda esa Hind okeanida joylashgan Sharqiy Afrikadagi orol davlat Mavriki mustaqillikni qo'lga kiritgan. Xitoyda esa har yili 12-mart sanasida daraxt ekish kuni o'tkaziladi. Bu ularda rasmiy bayram hisoblanar ekan. Sobitxo'ja, buni qarang, Xitoyda 12-mart kuni daraxt ekish tadbiri o'tkazilsa, bizda bu tadbirlar, ya'ni daraxt ekish, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish tadbirlari yurtimizning barcha hududlarida bahor boshlanishidan bir necha kun
олдындан ташкил етілді. Худу шу маузуды влоэттеген мұқпырмыз лавқа тәйірліген. Келегінді өвәне шу лавқаны тамаша қылабыз. Мархамат. Yo'l mamlakat atalmish vujudning qon tomiri. Yo'l nafaqat qatnov maskani, balki ko'rkamligi bilan yurtga fayz taratuvchi, salohiyatimizni namoyon etuvchi oyna hamdir. Bu borada davlatimiz rahbarining avtomobil yo'llardagi ko'klamzorlashtirish va me'moriy landshaft qurilmalari tizimlarini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida g'oyat xayrli, mohiyatan asrlarga tatigulik ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Namangan yo'l ko'klam unitar korxonasi jamoasi viloyatdagi 1026 km davlat 2260 km mahalliy ahamiyatga molik avtomobil yo'llari bo'ylarini ko'kalamzorlashtirish va obodonlashtirish borasida keng ko'lamli faoliyat olib bormoqda. 2018-2019 yillarda 102086 tub noyob navli manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Zamonaviy landshaft dizayn asosida ko'p yillik anvoy gullar o'stirilmoqda. Ayni kunda ham viloyatning qaysi shahar va tumaniga bormang, yo'l bo'ylarida Namangan yo'l ko'kalam yozuvi bitilgan shami rang nimchali odamlarni ko'rasiz. Ular azmish-shijoat bilan ko'cha qirg'oqlardan joy tayyorlab, manzarali daraxt va gul ko'chatlari o'tkazmoqdalar. Chunki endigi maqsad o'tgan yillardagidan-da katta. Viloyatimiz bo'yicha 3280 km masofada 542 ming manzarali va mevali daraxtlarni saqlash ishlarini olib bormoqda. Asosiy vazifamiz yo'l mintaqalarida manzarali ko'chatlarga qaraymiz. Bundan tashqari aholidan, firmalardan murojaat qilinsa, turli xildagi noyob ko'chatlarni ekib beramiz, landshaft qilib beramiz. Ana shunday ishtiyoq va pok niyat bilan qilinadigan mehnatning fayzi ham o'zgacha. O'tgan qisqa vaqt ichida ko'plab yo'llar hududini oromgohdan qolishmaydigan xushmanzara joyga aylantirdilar. Biz hozir Namangan To'raqo'rg'on yo'lining Prezident maktabi joylashgan qismidamiz. Bu yerda ham san'at deya e'tirof etishga loyiq tabiiy go'zallik yaratilgan. O'z yo'l ko'klamzorlashtirish unitar korxonasining yo'llar hududini ko'klamzorlashtirishda nechog'lik katta ahamiyat kasb etishi, ayniqsa obod markaz, obod mahalla davlat dasturlarini amalga oshirish jarayonlarida ham qol namoyon bo'ldi. Ana shu bunyodkorliklarning oldingi saflarda borgan Namangan yo'l ko'kalam mirishkorlari tumanlar markazlaridagi rekonstruksiya qilingan va yangidan qurilgan avtomobil yo'llariga xushmanzara daraxt va anvoy gullar bilan yanada ko'rkamlik baxsh etdilar. Xo'sh, bu o'ta mas'uliyatli vazifalarni sharaf bilan ado etishga qanday erishmoqdalar? Bu borada respublika soha rahbariyati tomonidan zarur texnika va asbob-anjomlarning yetkazib berilganligi asosiy omil bo'ldi. Suv sepish hamda yuk avtomobillari, traktorlar, avtokotargich urg'ulash moslamasi, avtobuslar, shuningdek o't o'rish moslamalari, suv nasoslari, motoblok kabi ko'plab turdagi texnik vositalar ishni jadal va sifatli uddalash imkonini bermoqda. Ular yordamida sug'orish qiyin bo'lgan joylarda tik drenajlar qurildi. 11913 metrlik tomchilatib sug'orish tizimi yaratildi. Bu esa past balandliklardan iborat yo'llar qirg'oqlarida ham manzarali daraxtlar ko'kartirishda qo'l kelyapti. Yana bir muhim jihat bu ko'chat yetishtirish. Namangan yo'l ko'kalam korxonasi 16 gektarlik pitomnik ega. Bu yerda dekorativ o'simliklar ko'chatlari yetishtirilyapti. Xorijdan keltirilgan navlar mahalliylashtirilmoqda. Bu pitomnikka 50 xildan ortiq chet eldan noyob manzarali ko'chatlar nihollari olib kelindi. Hozirgi kunda pitomnigimizdan 10 ming dona yo'l chetlariga manzarali ko'chatlar ekildi. Ignabarkli va manzarali daraxt ko'chatlari o'stirish, turlarni ko'paytirish, yo'l bo'yi o'simliklarni asrash o'zicha bo'lmaydi albatta. Bu muammo zararkunandalar va kasalliklarga qarshi kompleks agrotexnik tadbirlarni muntazam o'tkazish, odamlar tomonidan nobud qilinishining oldini olishni taqozo etadi. Ana shu maqsadda daxldor korxona va tashkilotlar bilan o'rnatilgan uzviy hamkorlik yo'l bo'yi daraxtzor va gulzorlarni asrash kafolati bo'lib xizmat qilmoqda. Aholiga shuni tushuntiryapmizki, ko'chatlarni o'g'irlash yoki sindirib ketish va mol qo'ylarni olib kirib shu yerda boqtiradigan bo'lsa, fuqarolarga eng kam oylik ish haqining 5 barobaridan 10 barobarigacha jarima belgilanadi hamda har bir tub ko'chat uchun 10 tub ko'chat ekib berish majburiyatini yuklatiladi. Namangan yo'l ko'kalam ishchilarining viloyat ko'chalari bo'ylab olib borayotgan ko'kalamzorlashtirish ishlari bilan tanishar ekansiz, ularning mehnati yaxlit bir maydonda daraxtzor yaratishdan ko'ra ancha mushkul ekan deysiz. Chunki ular yo'l yursalar ham, mo'l yurgan holda nihol ekadilar, parvarishlaydilar. Ana shunday mashaqqatli, ammo yurtga tarovat, yurtdoshlarga rohat baxsh etishdek g'oyat savobli ishlarda hamisha omad yor bo'lsin. Mukarramxon, ana shunday jamoa bo'lib obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlarida qatnashish odamlar o'rtasidagi mehr oqibatni, aqllikni yanada oshishiga xizmat qiladi. To'g'ri aytasiz, Sobtxo'ja. Keling endi yanada ko'taringki kayfiyat bag'ishlash uchun
ajoyib bir dilravo qo'shiq tinglasak. Juda yaxshi bo'lardi. Rahmat. Qadrli muxlislar, biz bilan birga qoling. Oldinda yana bir necha qiziqarli lavhalar o'z navbatini kutib turibdi. Shuningdek, studiyamizga mehmonlar ham kelishadi. Ayni damda esa huquqiy mavzuga o'tamiz. Bu gal xodimlarning mehnat munosabatlariga oid savollardan biriga mutaxassis javob beradi. Demak, so'ragan edingiz. Rahbarimiz bayramlar munosabati bilan navbatchilik tashkil qilinishini va bu faqat rahbar xodimlarga tegishli ekanini aytdi. Bu bo'yicha asos so'rasak, yuqori tashkilotdan kelgan xatni ko'rsatishdi. Yuqori tashkilot mutasaddilari esa ichki ishlar boshqarmasi xati mavjudligini aytishdi. Ichki ishlar boshqarmasi navbatchilik tashkil qilish haqida topshiriq berishi qanchalik to'g'ri? Albatta, bayramlar oldidan ko'pincha ichki ishlar boshqarmalaridan mana shu mazmundagi xatlarni olamiz. Bu bo'yicha xodimlardan, rahbarlardan juda ko'p savollar tushadi va ular biroz chalg'ishadi. Sababi navbatchilik bo'yicha tartib qoidalar mavjud. Mehnat kodeksi bo'yicha juda ham ko'p toifadagi xodimlarga navbatchilikka jalb qilish mumkin emas va bu bo'yicha xodimning albatta roziligi bo'lish masalalari nazarda tutilgan. Bu holat bo'yicha, demak, rahbar xodimlarni yoki o'qituvchilarni emas, aynan rahbar xodimlar jalb qilinadi degan bir chaqiriqqa yoki tushuntirishi ham biroz sal izohlash kerak bo'ladi. Chunki rahbar xodim ham inson, oddiy xodim ham inson, bu yerda uni lavozimiga qarab tabaqalashtirish mumkin emas. Bu holatni tartibi qanday bo'ladi? Ichki ishlar boshqarmasidan albatta aniqlashtirilganda ularni xatida ko'rinib turibdiki, navbatchilik joriy qiling, xavfsizlik choralarini ko'ring degan mazmunda ogohlantirish xati edi. Navbatchilik tartibi bo'yicha albatta mehnat kodeksiga ish beruvchi murojaat qilish kerak bo'ladi. Chunki har bir xodimni taqdiri, ish vaqtidagi uni faoliyati va unga berilgan topshiriqlar va uni kutilishi mumkin bo'lgan natijalar salbiy ijobiy oqibatlar uchun albatta ish beruvchi mas'ul hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan mehnat kodeksimizga e'tibor beradigan bo'lsangiz, 177-moddada aytilgan xodimni xizmat vazifalaridan tashqaridagi ishlarga jalb qilishga ish beruvchi haqli emas. Agar ish beruvchi xodimni ishdan tashqari ishlarga jalb qilgan taqdirda ham, albatta xodimni birinchidan roziligi bo'lish kerak. Ikkinchidan u uchun ikki hissa ish haqi to'lash masalalari nazarda tutilgan. Xodim agar qachon rozi bo'ladi xodimlarimiz? Albatta unga qandaydir to'lov va'da qilinsa, u dam olish kunini shu daromad topish uchun ham bu ishga o'zini bag'ishlashi mumkin bo'ladi, rozilik. Bu holatlarni albatta yaxshilab qonun doirasida amalga oshirish kerak bo'ladi va bu holat uchun xodimning yozma roziligi olingandan keyin buyruq chiqarilishi kerak bo'ladi. Buyruq bo'lgan taqdirdagina xodimga to'lov kafolatlanadi, ya'ni ish haqi uchun o'sha qo'shimcha to'lov kafolatlanadi navbatchilik uchun. Ikkinchidan, ayollarni tungi navbatchiliklarga jalb qilish kasaboshmalar tomonidan qat'iy qoralanadi. Qonunchiligimizda ham juda ko'p cheklovlar bor. Biron korxol bo'lgan taqdirda ham ayol kishi nima qila olardi? Shu nuqtai nazardan bu yerda albatta maqsadga muvofiqki erkak xodimlarni ichidan bu holatni tashkil qilish va ularni albatta roziligini olgan holatda. Demak, ichki ishlar boshqarmasining xatida majburiy xarakterga ega emas. Bu ogohlantirish xati deb ko'rish kerak va ichki imkoniyatdan kelib chiqib xodimlar bilan kelishgan holda, kasb o'shmasi bilan kelishgan holda Mehnat kodeksi talablari asosida navbatchilik tashkil qilinishiga qonunchilikda e'tiroz yo'q. Qadrli muxlislar, dasturimizda suhbat bilan davom ettiramiz. Mehmonimiz Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bo'lim boshlig'i Sirojiddin Nazirxonov. Sizni studiyada xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Sirojiddin aka, yo'l harakati qoidalariga harakatning barcha ishtirokchilari qat'iy amal qilishlari shart. Bu borada jamoat transport haydovchilarining ham mas'uliyatlari o'ta muhim. Keling, suhbatimizni shundan boshlasak. Albatta, har bir harakat ishtirokchisi erta tongdan xohu yo'lovchi, xohu piyoda bo'lsin, ostona xatlab ko'chadan chiqqandan keyin harakat ishtirokchisi hisoblanadi. Bu borada birinchi navbatda haydovchilarimiz, qolaversa jamoat transportlari haydovchilari bilan Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tegishli mutasaddi tashkilotlar bilan bir qator amaliy tashkiliy hamda profilaktik tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Jumladan haftaning juma kunlari bo'lib o'tadigan yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kunlarida xodimlarimiz tomonidan aytaylik o'sha yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi yuridik tashkilotlarda, avtoshoh bekat, bosh bekat va avtoturargohlarda bu turdagi transport vositalari haydovchilari bilan va transport vositalarining texnik holatiga mas'ul bo'lgan mansabdor shaxslar bilan tegishli tartibda tushuntirish ishlarini olib borishmoqda.
Bilamizki, umum transport vositalari bir emas, balki bir necha kishining hayotiga va o'sha manziliga eson-omon yetib olishiga bevosita bog'liq va javobgar. Bu o'rinda o'sha transport vositasining texnik holati hamda haydovchining salomatligi ham muhim sanaladi. Shu ma'noda ana shu transport vositalariga va uni haydayotgan haydovchilarga qo'yiladigan talablar haqida aytib o'tsangiz. Albatta, bu borada tegishli amaldagi me'yoriy hujjatlar mavjud. O'z navbatida yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanish transport vositalari yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan 1 yilda 2 marotaba majburiy texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish davrida asosan, demak, o'sha yo'lovchi tashish transport vositasining texnik holatiga, harakat xavfsizligiga raxna soluvchi nosozliklar mavjud yoki mavjud emasligiga qaratiladi. Albatta, bir kichkinagina kamchilik deymizmi yoki nosozlik bo'lgan taqdirda ham ushbu transport vositasi yo'lovchi tashishdan chetlatiladi. Bundan tashqari yo'lovchi tashish transport vositalari aytaylik shu yuridik shaxslarda ertalab yo'nalishga chiqishdan oldin navbatchi mexanik deymiz o'zimiz tilda aytganda mas'ul xodimlar tomonidan ham tekshiriladi. Bunda birinchi navbatda o'sha haydovchimiz avtogarajga kelgandan keyin uning sog'lig'i tibbiyot xodimasi tomonidan tekshiriladi, o'rnatilgan tartibda qon bosimi, aytaylik ruhiy holati talabga javob bergandan so'ng mas'ul xodim tomonidan transport vositasining texnik holati obdon nazorat tariqasida ko'zdan kechiriladi. Bunda o'sha transport vositasining chiroqlaridan tortib salonning ozodaligigacha alohida e'tibor qaratiladi. Albatta, endi yo'lovchilarimiz erta tongdan ishga, maktabga yo safarga otlanishadi. Bunda transport vositasining texnik holati, sanitar holati, haydovchining ruhiy holati katta ahamiyatga ega. Ko'pincha guvoh bo'lamiz, shaxsan o'zim ham yo'lda harakatlanib ketayotganimda ana shu jamoat transportlari, avtobuslarni deylik, orqa chiroqlari ishlamaydi. O'sha tormoz sistemasi deydimi, orqa chiroqni ko'rsatuvchi tormoz chiroqlari yonmaydi. Mana shunday holatlarda fuqaro qayergadir murojaat qilish kerakmi? Albatta, go'yoki u ko'rikdan o'tmagan deydi nazarimizda. Albatta, bu kabi holatlar uchrab turadi. Bu yo'llarda xizmat olib borayotgan xodimlarimiz tomonidan bu kabi holatlar e'tibordan chetda qolmagan. O'sha ertalab avtogarajdan mas'ul xodim tomonidan tekshirilgandan so'ng ham yo'lda bir ma'lum bir nosozlik tufayli ishlamay qolish holatlari uchragan. Agar mansabdor shaxs tomonidan nazoratdan chetda qoldirilib chiqarib yuborilgan bo'lsa, u holda o'rnatilgan tartibda haydovchiga hamda mansabdor shaxsga nisbatan ma'muriy chora ko'riladi. O'z navbatida fuqarolarimiz tomonidan shu yo'lovchi tashuvchi transport vositalarida biror bir nosozlik yoki aytaylik bir chiroqlarni ishlamayotgan holatlari aniqlansa, bemalol Toshkent viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ishonch telefonlariga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Bilamiz, hozir ko'chalarda gaz ballonlaridan, gaz yoqilg'isidan foydalanuvchi transportlar ko'payib bormoqda, chunki arzon va qulay. Haydovchilarga ana shu gaz ballonlaridan foydalanishning texnik me'yorlari nimalardan iborat? Shu haqida ham gapirib o'tsangiz, chunki oynay jahon orqali, internet tarmoqlari orqali gaz ballondan chiqib kelayotgan noxush holatlarni guvohi bo'lyapmiz. Transport vositasi gazda ishlash uchun qayta jihozlangandan keyin birinchi navbatda unga xavfsizlik masalasiga alohida e'tibor qaratiladi. Aytaylik, o'sha gaz balonini o'rnatuvchi yuridik shaxslar ma'lum bir transport vositasiga ma'lum bir hajmdagi gaz balonini o'rnatib bergandan so'ng haydovchi albatta maxsus o'quv darsidan o'tgan bo'lishi kerak va bu haqda haydovchiga tegishli guvohnoma beriladi. Bundan tashqari, o'sha aytaylik, hozir ko'pgina haydovchilarimiz unutib qo'yayotgan joyi bor. Transport vositasidan foydalanib uyiga yoki saqlash joyiga qo'ygandan keyin transport vositasini kalitini, demak, o'chirmasdan turib birinchi navbatda shu gaz balonni jo'mragini o'chirish kerak. To o'sha gaz quvurlaridagi gaz sizib chiqib ketgandan keyin avtomatik tarzda keyin uni kalit orqali o'chirsa bo'ladi. Birinchi navbatdagi xavfsizlik masalasi shu. Qolaversa, haydovchilarimiz tomonidan yana bir narsa e'tibordan chetda qolayotganligini ta'kidlab o'tishim kerak. Aytaylik, o'sha gaz baloni, transport vositasiga o'rnatilgan gaz balonining sinov muddati bor. 3 yillik muddatga sinov muddati bo'ladi. Ayrim haydovchilarimiz o'sha beparvorligim yoki e'tiborsizligim tufayli o'sha sinov muddati o'tib ketgan gaz balondan foydalanish holatlari uchrab turadi va bu esa o'z navbatida noxush holatlarga olib kelishi ehtimoli yuqori. Sinov muddati yaqinlashganda yoki o'tgandan keyin gaz balonni almashtirish kerak, almashtirish kerakmi yoki texnik ko'rikdan o'tkazish kerak? Sinov muddati yaqinlashganda gaz baloni o'rnatib bergan tashkilot yoki gaz balonini sinovdan o'tkazuvchi tashkilotlarga murojaat qilinsa, o'rnatilgan tartibda gaz baloni yechib olinib, qayta ko'rikdan o'tkaziladi va yana 3 yillik muddatga sinov dalolatnomasi orqali harakatlanish huquqiga ega bo'lishadi. Sirojniki, keling endi yana o'sha umum transport vositalari mavzusiga qaytsak. Mana ko'chalarda harakatlanamiz, biz o'zimiz ham ko'pchilik haydovchilar yoki o'sha yo'lovchilar, piyodalar ham umum transport vositalari haydovchilarining o'sha betartib harakatlanishidan
norozi bo'lishadi-da. Masalan, ikkinchi yo'lakda yoki uchinchi yo'lakda keta turib ham kimdir qo'lini ko'tarsa, orqasidagi mashinalarga qaramasdan ham tezlikni oshirgan holatda borib to'xtashga harakat qilishadi. Yo'nalishli taksilar haqida men hozir aytayapman. Umuman, ularni bekatlarda to'xtashiga bir me'yor talablar bormi yoki ko'chaning xohlagan qismida kim qo'l ko'tarsa to'xtayverishi mumkin degan joyi bormi? Yo'nalishli taksilar bu o'zimizda til bilan aytganda marshrut haydovchilari, ya'ni aytaylik gazel, mikroavtobus ko'rinishidagi kichik hajmdagi transport vositalari ular yo'nalishli taksi sifatida faoliyat olib borishadi. Albatta, endi o'z navbatida yo'lovchilarimiz ham haliga qo'l ko'tarishadi, endi xohlagan joylarda demoqchiman. U o'z navbatida transport vositasining haydovchisiga xalaqit beradi yoki noqulaylik tug'diradi. O'z navbatida boshqa haydovchilarning ham e'tiroziga sabab bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda bu talab ham iltimos bo'ladi yo'lovchi tashuvchi transport vositasi haydovchisiga. Yo'lovchi to'xtatishi mumkin, u o'ziga qulay joyda. Lekin transport vositasi, o'sha aytaylik yo'nalishli taksi transport vositasining haydovchisi bir yo'lovchini olaman deb salon ichidagi 10 yoki 12 nafar yo'lovchining hayotiga befarq bo'lishi kerak emas. Bundan tashqari o'sha orqasida harakatlanayotgan transport vositasining haydovchisi agar tajribasizroq bo'lsa, o'sha yerda yo'l harakati hodisasi kelib chiqish ham hech gap emas. To'ppa-to'g'ri. Bundan tashqari mana avtobuslar deymiz va mana hozir siz aytayotgan o'sha marshrutkalar ham avtobus bekati 5-6 metr narida qolib, berida to'xtashga harakat qilishadi. Maqsad o'sha yo'lovchilarni boshqa umum transport vositasidan oldin o'ziga olish. Bunga ham qandaydir bir choralar, bir nazorat bormi? Albatta, bu borada demak yo'lovchi tashuvchi yuridik shaxslarning mas'ul xodimlari, qolaversa Toshkent viloyati transport boshqarmasi xodimlari bilan maxsus qo'shma rejamiz bor. Bu borada viloyat hududida aholiga hujum bo'ladigan transport yo'lovchi tashuvchi transport vositalari ko'plab harakatlanadigan joylarda reydlar o'tkazib kelinmoqda. O'z navbatida bu turdagi transport vositasining haydovchisi, qolaversa uning rahbariga ham tegishli choralar ko'rib borilmoqda. Bundan tashqari bu holatga yo'l qo'ygan haydovchilar yuridik shaxs tashkilotida uning rahbari va qolgan haydovchilar bilan birgalikda muhokama etilmoqda. Endi mana shu jamoat transporti haydovchilarini ma'lum bir vaqtlarda malakasini oshirish yoki qayta bir sinovdan o'tkazish tadbirlari joriy etilganmi? Umuman yoki o'sha bitta berilgan haydovchilik guvohnomasi bilan ular qancha xohlasa faoliyatini olib borish kerakmi? Albatta, yo'lovchi tashuvchi transport vositasi tegishli toifadagi haydovchilik guvohnomasini olgandan keyin 21 yoshga to'lgach 3 yillik ish staji bilan yo'lovchi tashuvchi transport vositasi haydovchi sifatida, demak, yuridik shaxs tomonidan ishga qabul qilinadi. Qolaversa, yo'l harakati xavfsizligi qoidalari bo'yicha 30 soatlik qo'shimcha o'quv dasturi kiritilgan amaldagi talablarga ko'ra, unga ko'ra haydovchilar har 3 yilda, demak, yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha 30 soatlik o'quv dasturida o'qib, o'z tajribalarini, o'z malakalarini oshirib kelishlari shart. Demak, qoidani buzishi, buzmasligi bundan mustasno albatta. Sirojon aka, buncha shahrimizning chorrahalarida o'sha svetoforga qo'shimcha sifatida o'ngga yoki chapga qayrilish mumkin degan belgi o'rnatilgan, harakatga xalaq bermasdan o'ngga burilish mumkin degan. Endi tasodif yuzasidan ko'p haydovchilar to'g'riga ketmoqchi bo'lgan haydovchilar mana shu bo'lakka o'tib qolishyapti-da va oqibatda orqada turgan bir nechta avtomobil ketma-ket signal chalib, kerak bo'lsa haqorat qilgan paytlarni ham eshitdik, noqish holatlar kelib chiqyapti. O'zi umuman mana shu o'ngga qaylishi mumkin degan belgini oldida turgan, to'g'riga ketmoqchi bo'lgan haydovchi orqadagi avtomobilga o'ngga qaylish uchun yo'l berishga majburmi, majbur emasmi? Chunki u yerda to'xtash chizig'i bor. Uni kesib o'tgandan keyin albatta kuzatuv kameralarining nazoratiga ham tushadi. Endi bilasizmi, haydovchi avvalambor harakatlanish chog'ida e'tiborliroq bo'lishi kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, har qaysi chorrahaga yaqinlashganda haydovchini nazariga tushish uchun tegishli tartibda oraliq masofalar belgilangan holda yo'l belgilari o'rnatilgan. Bu haydovchini hushyorligini oshirish maqsadida. Demak, haydovchi o'sha chorrahaga yaqinlashdimi, u o'zi yuradigan yo'nalishi o'ziga nisbatan qo'yilgan yo'l belgilariga qarab oldindan belgilab olish kerak. Aytaylik, boya siz aytib o'tgan fikr bo'yicha haydovchi to'g'riga harakatlanmoqchi edi, lekin o'sha o'ng qatorga ketadigan transport vositasini yo'lini band qildi. Va albatta, hozir to'g'riga agar 1 metr, 1.5 metr yuradigan bo'lsa, o'z navbatida jarima to'laydi, qolaversa chap tomondan harakatlanayotgan transport vositalariga xalaqit beradi. Shu o'rinda haydovchilarimizdan iltimos qilamiz, har bir chorrahada tegishli yo'l belgilari o'rnatilgan, o'z navbatida haydovchilar o'rnatilgan yo'l belgilariga to'g'ri amal qilishsa, boshqa harakat ishtirokchilariga ham hech qanday qiyinchilik tug'dirishmaydi. Bevosita savolingizga qaytadigan bo'lsak, aytaylik, shu o'ngga harakatlanuvchi bo'lakka
transport vositasi haydovchisi tasodifan kirib svetoforning qizil chirog'iga to'xtab qolsa, svetoforning yashil chirog'i yonguncha, demak u kutib turishi kerak bo'ladi. Bunda albatta haydovchining bu holatiga orqadagi haydovchilar demak e'tiroz bildirmasligini ham iltimos ham talab qilamiz. O'z navbatida chorrahalarga o'rnatilgan bu belgi tavsiyaviy xarakterdagi yo'l belgisi hisoblanadi. Yo'l bo'sh bo'lsa qayrilish. Yo'l bo'sh bo'lsa o'ngga qayrilish mumkin boshqa harakat ishtirokchilariga xalaqit bermagan holda. Sirojiddin aka, mavzudan biroz chetlashamiz va hozir sizga bermoqchi bo'lgan savolim aynan sog'lom turmush tarzi qoidalariga oid. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari sport bilan shug'ullanishga va sog'lom turmush tarzini olib borishga amal qilishyaptimi? Albatta, yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarini, demak, jismonan chiniqishlari, jangovar tayyorgarlik holatida hamisha hushyor bo'lishlari uchun vazirlikning tegishli buyruqlari mavjud va haftada 2 marotaba o'sha sport klublari, stadionlarda, tegishli sharoitlarga ega bo'lgan joylarda xodimlarimiz turli xil sport turlari bilan shug'ullanib kelishadi. Bu borada mutaxassislar ham jalb qilingan, o'sha aytaylik jangovar tayyorgarlik bo'yicha xodimni ruhiy chiniqtirish bo'yicha tegishli mutaxassislar jalb qilingan. Umuman olganda yo'l harakati va bu sohaga oid savollar juda ham ko'p. Teletomoshabinlarimizda ham, harakatning barcha ishtirokchilarida ham har kuni deyarli har soatda tug'iladi desak xato emas, lekin ular haqida kelgusi dasturlarimizda yana studiyaga mutaxassislar chaqirgan holda suhbatlar uyushtirishni rejalashtiramiz. Bugungi studiyamizga vaqt ajratib kelganingiz hamda kerakli ma'lumotlarni berganingiz uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Yana bir bor xush ko'rdik. Sog' bo'ling. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, dasturimizni kun xabarlari bilan davom ettiramiz. Hisor tog' tizmasining eng baland cho'qqisi biqinida kattaligi barkashdek keladigan hayvon izlarini ko'rish mumkin. Ular mezozoy erasining Yura va Bur davrida yashagan va keyin qirilib ketgan dinozavr izlaridir. Toshda panjalarning bo'rtiqlari, chuqur botgan tirnoq o'rlari aniq bilinadi. Bu izlar pastdan kuzatilganda ham yaqqol ko'rinib turadi. Afsonaviy jonzotlarning ana shunday qadimiy oyoq izlarini poytaxtimizda joylashgan geologiya muzeyida ham kuzatishingiz mumkin. Shuningdek, ana shu topilmalar haqida mutaxassislardan to'liq ma'lumotlarga ham ega bo'lasiz. Yer yuzida har bir davr o'z hayvonot va o'simlik dunyosiga egadir. Taxminan 120-170 million yil ilgari yashagan dinozavrlar bahaybatliligi, 2 va 4 oyoqda harakat qilganligi bilan boshqa hayvonlardan farqlanib turgan. Hozircha dinozavrlarning 500 dan ortiq turi aniqlangan. Tabiiyki, ular suvda, havoda va yerda harakatlanuvchi. Shu bilan birga yirtqichligi va o'txo'rligi, tanasining katta-kichikligi bilan bir-biridan ajralib turgan. Dinozavr izlari va tirnoq qoldiqlari kamdan-kam uchraydigan nodir topilmalardan biri hisoblanadi. Yer tarixida shunday davr bo'lganki, unda asosiy hukmron dinozavrlar bo'lgan. Dinozavr turlarining turli tumanligi, gavdasini bahaybatligi bilan yer yuzida boshqa hayvonot dunyosidan ajralib turgan. Dinozavr izlari dinozavr tarixini o'rganish uchun olimlar uchun muhim dalil hisoblanadi. Mongoliyada, Portugaliyada, Kanadada, Italiyada, AQShda ma'lum. O'zbekistonda esa Shahrisab yaqinida Toshqo'rg'on qishlog'ida dinozavrlarning 48 ta yaxshi saqlanib qolgan izlari bor. Bu izlar megalozavr dinozavrga tegishli bo'lib, Yura, Bor davrlarida yashagan. Bu izlarning kattaligi 45-50 santimetrda bo'lib, izlarning oralig'idagi masofa 1-1.5 metr masofaga to'g'ri keladi. Muzeyimizda dinozavrlarning izlaridan karnozavr dinozavr izini ko'rish mumkin. Bu izlar mana bu stegozavr izi, bu dinozavr stegozavr dinozavrning izi bo'lib, bu asosan to'r oyoqlab yurgan, panjasi yassi panjali bo'lib, 5 barmoqdan iborat bo'lgan. Mana bu iz stegozavr dinozavrga tegishli. Vaqt o'tishi bilan bular hammasi toshga aylangan. Mana bu iz karnozavr dinozavrga tegishli. Bu karnozavr dinozavrlari asosan bu yirtqich dinozavrlar turkumiga kirib, bu 2 oyoqda harakatlangan. Mana buni bu izni ko'rishingiz mumkin, bahaybatligi bu dinozavr bahaybatligidan mana izni ko'rishingiz mumkin.
чонқурликдан бу бахайбат динозаврлар туркумига кирган. Хаттоки тирноларнинг изигача мана бу тошда қолган изларни кўриш мумкин. Бу йиртқич динозаврлар туркумига кирган картозавр динозаврларнинг излари ҳисобланади. Бундан ташқари камтозавр динозаврлари, бу камтозавр динозаврлари бу икки оёқда ҳаракатланган, бу динозаврлар ўтхор бўлган. Бу асосан юра даврида яшаган. 1882-йилда атоқли палеонтологлар томонидан Хисор тоғларининг Ягнов дарёси ҳудудида юра давриге тегишли бир неча динозавр излари топилган. Бу излар узунлиги 20-22 сантиметр, кенглиги эса 15-16 сантиметр. Ўша даврдаги уч панжали йиртқич динозаврлар, яъни карнозаврларга тегишлилиги аниқланган. Геология музейида карнозавр динозаврларнинг излари бор. Бу излар калтакесак тосли, икки оёқда юрувчи гавдаси хайбат йиртқич динозаврга мансуб. Камтозавр динозаврлари қуштош сумон динозаврлар синфига мансуб бўлиб, улар икки оёқда ҳаракатланган ўтхир тур ҳисобланади. Шунингдек, Сурхандарё вилоятида жойлашган Боботоғда 200 га яқин динозавр излари топилган. Улар 2 ва 4 оёқда юрувчи динозаврларга тегишлидир. Ушбу умуртқалилар залида нахайин қолдиқлари ва йирик жонзот қолдиқларини учратишингиз мумкин ва албатта улар ҳақида ҳам бир қанча қизиқ маълумотлар бор. Табиатнинг ушбу ажойиботлари ҳақида кейинги лавҳаларимизда сўз юртамиз. Геология музейге борып, ана шундай экспонатларни ўз кўзи билан кўрганга ҳеч нарса етмайди. Қолаверса, бу билим доирамизни кенгайтишга ҳам хизмат қилади. Қадрли ота-оналар, сиз ҳам имкон қадар фарзандингизни ана шундай музейларга олиб боринг, токи уларнинг билим доиралари кенгайсин, тарихимиз, ўтмишимиз ва табиатимизга бўлган mehr-muhabbatlari ortsin. Bugun rahmat, keling, mavzuni o'zgartiramiz. Kitoblar haqida gaplashsak, yaqinda bolalar uchun yangi bir kitob nashr etildi. Bugun Xudoyberdi To'xtaboyev hamda Nosir Fozilovning qissa va hikoyalari jamlangan Omonboy bilan Davronboy deb nomlangan kitob haqida so'z yuritamiz. Taniqli adib Nosir Fozilov ushbu kitobda shunday jumlalarni keltirgan. Qo'limga qalam tutib yozishga imkoniyat bergani uchun Yaratganga shukr qilaman. Mana oq bilan qorani ajrata oladigan yoshga yetib, bosib o'tgan yo'limga shukronalik bilan razm solaman. Shu paytgacha yozganlarimni oldimga qo'yib, bunday qarasam, o'sha davr voqealarini eslasam, bolaligim bir podsholikka o'xshab ketdi. Bu kitob sizni men kechgan hayot so'qmoqlaridan jinday xabardor qilsa, o'sha davr mashaqqatlarini ko'z oldingizga keltira olsa, hozirgi baxtli hayotingizdan minnatdor tuyg'ularingizni uyg'ota olsa, men nihoyatda xursand bo'lardim. Demak, Yangi asr avlodi nashriyoti Javondagi 100 javohir seriyasida chiqargan navbatdagi kitobi Omonboy bilan Davronboy. Bu asar, demak, Nosir Fozilov va bolalarning sevimli yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyevning juda chiroyli hikoyalari, qissalari o'rin olgan kitob. Kitob mundarijasini varaqlaydigan bo'lsak, Nosir Fozilovning ikkita qissalari Saraton va Qorxat. Shu bilan birga Xudoyberdi To'xtaboyevning bir qancha qissalari va bir qancha go'zal hikoyalari joy olganini ko'rishimiz mumkin. Hammamizga ma'lumki, Xudoyberdi To'xtaboyev bolalarning juda sevimli yozuvchisi. Ularning Sariq devni minib, Jannatda odamlar, Shirin qo'ngullar mamlakatida degan romanlari, asarlarini bolalarimiz juda sevib o'qishadi. Biz, demak, bu asarlarni chop etish bilan birga maktabdan tashqari o'qish uchun bu adibning, demak, hikoyalarini ham shu kitobga jamladik. Xudoyberdi To'xtaboyev asarlarini qiziqligi ular aynan shu bolalar tilidan yozadilar. Bolalar ko'zi bilan ko'radilar dunyoni va bolalar fikri bilan fikr bildiradilar. Shunisi bilan bolalarimiz bu adibning asarlarini juda qiziqib o'qishlarini sababi shunda deb o'ylayman. 366 betdan iborat ushbu kitobdan joy olgan hikoya va qissalar qalbingizda iliqlik va yorug'lik paydo qilsa ajabmas. O'ylaymizki, ushbu kitob ham sizning kitob javoningizdan munosib o'rin egallaydi.
Ko'rsatuvimizni dasturxon atrofida tomosha qilayotgan barcha muxlislarimizga yoqimli ishtaha deymiz. Ishtaha esa mazali taomga ko'zimiz tushgandagina ochilib ketishi aniq. Nima dedingiz? To'ppa to'g'ri. Qadrli muxlislar, hozir hamkasbimiz Qobuljon Rahmonov sizlarga yana bir yangi salat tayyorlashni o'rgatadi. Bugun biz sizning dasturxoningizga har birimizning oshxonamizda topiladigan masalliqlardan ajoyib bir salatning tayyorlanishini ko'rsatamiz. Buning uchun biz ishlatadigan masalliqlar: rediska, ko'katlar, pishirilgan kartoshka, sosiska, pishirilgan tuxum, qatiq kerak bo'ladi. Salatga ishlatiladigan masalliqlarni yirikroq shaklda to'g'rab olamiz. Mana masalani to'g'rab oldik, endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana endi salatga qatiq qo'shamiz. Qatiq albatta ishtahani ochadi. So'ngra aralashtirishni davom etamiz. Salat tayyor bo'ldi, endi idishga joylashtirib olamiz. Siz albatta ishtaha ochadigan bu salatni tayyorlab ko'ring. Endi dasturxonga tortib, yoqimli ishtaha tilaymiz. Ajoyib ushbu salatni ham bekajonlarimiz albatta tayyorlab ko'rishadi degan umiddamiz. Mukarramxon, kuzatuvlarga ko'ra, aksariyat ziyoli kishilar ertalabdan kundalik yangiliklar bilan qiziqishar ekan. Umuman olganda, inson tiniqib uxlagandan so'ng ertalabdan yangi ma'lumotlarni e'tiborsiz o'tkazib yubormaydi. Shuning uchun ham ayni palla bizda xabarlar vaqti. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda, uzoq tomonlarda. Tushunmadim, Sotxo'ja, ertak aytmoqchimisiz hozir? Yo'q, Mukarramxon. Shunchaki barchani diqqat va e'tiborini qaratmoqchiman. Ya'ni eslaysizmi, yo'qmi, bolaligimizda mana shu so'zlarni eshitishimiz bilanoq butun vujudimiz quloqqa aylanardi. Ya'ni o'sha onajonimizmi, bog'cha opamizgami diqqat va e'tibor qaratib o'tirardik. Ha, to'g'ri aytasiz, Sobitxo'ja, chunki ertak eshitish bolalar uchun maroqli va juda zavqli onlardir. Albatta. Ular bu paytda barcha narsani esdan chiqarib, voqealar rivojiga juda ham qiziqib, tasavvur olamiga berilib ketishadi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlariga borsangiz, hozir ana shu jarayonga tez-tez guvoh bo'lasiz. Har birimiz bolalik chog'laridan boshlab, insonparvarlik, rostgo'ylik, halollik tuyg'ularga yo'g'rilgan ertak kitoblarini tinglab ulg'ayganmiz desak adashmaymiz. O'ziga xos tarbiya vositasi bo'lgan ertak kitoblar bolalar uchun juda qiziqarli va maroqlidir. Poytaxtimizning Sergeli tumanida joylashgan 44-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida esa bolalarning madaniy hordiq olishlari uchun alohida kutubxona tashkil etilgan. O'zbek milliy ertaklarining aksariyati bir bor ekan, bir yo'q ekan deb boshlanadi. Eng asosiy voqealar yo'l yuribdi, yo'l yursa ham mol yuribdidan keyingi vaziyatga o'tiladi. Qahramonlar taqdiri nima kechdi ekan degan savolga barcha kichkintoylar turlicha o'z dunyoqarashdan kelib chiqib javob beradi. Shunday ekan, bolajonlar qanday ertaklarni sevib tinglashini va qahramonlar taqdiri qanday yakun topganini o'zlaridan so'rab bilamiz. Maqsudjon, sizga ertak tinglash yoqadimi? Ha. Sizga kim ko'proq ertaklarni o'qib beradi? Oyim. Qaysi ertak qahramonlarini yaxshi ko'rasiz? Bo'g'irsoq. Bo'g'irsoq, ertagidagi bo'g'irsoq sizga ko'proq yoqadi? Oyim, menga bo'g'irsoq pishirib beradi. Bo'g'irsoq, oltin baliq, uchta cho'chqacha. Sizga kim ko'proq ertaklarni o'qib beradi? Oyim, keyin dadam, keyin kattayim.
Ertaklar kichkintoylar tasavvurni jonlantiradi. Qahramonlar orqali yaxshilik va yomonlik, ezgulik va yovuzlikni bir-biridan farqlashni o'rganadi. Ayniqsa, bolajonlarning o'zlari ertak qahramonlarning rollarini ijro etsa, ularning ruhiyatida bir umrga muhrlanib qoladi va ulg'ayganda ezgu ishlarga odatlanadi. Ma'lumotlarga qaraganda, xalq og'zaki ijodining yorqin namunasi bo'lmish ertaklar faqat tarbiya vositasi emas, balki ota-ona va tarbiyachi bog'cha opalarining kichkintoylarga yaqinlashtiruvchi ko'prik hamdir. Bolajonlar uchun juda kerakli bo'lgan narsa bu ertak kitob deb o'ylayman. Chunki kitoblarga mehr-muhabbatni har bir ota-ona bolaligidan yaxshi ko'rishni o'rgatish kerak. Kitoblarga yaxshi e'tibor qilish, ularni yirtmaslikka, yaxshi asrab, avaylab, faqat ularga o'qib, undan bilim olib, undan o'ziga chiroyli yaxshi xulosalar chiqarishga o'rgatish kerak ota-ona. Biz har bitta pedagog ta'lim muassasamizda ertaklardan juda ko'p foydalanamiz. Chunki u ham lug'at boyligini ko'paytiradi, nutq boyligini o'stiradi. Bola ertaklardan yaxshi qahramonlardan o'ziga yaxshi xislatlarni ko'chirib olishga harakat qiladi. Yomon qahramonlarga nisbatan o'ziga yarasha xulosa chiqaradi va o'sha yaxshi qahramonlarga o'xshashga harakat qiladi. O'shanga har bitta ona kitob albatta sovg'a qilishi kerak deb o'ylayman bolasiga. Pedagog esa ertak terapiya degan hozir psixologiyada juda rivojlangan, defektologlar ham bundan ko'p foydalanadi. Har bir ota-ona bolajonlarni ma'naviy yuksalishiga olib chiquvchi ertak kitoblarni farzandlariga sovg'a qilishlari nur ustiga nurdir. Har bir ertak bolajonlar uchun yangi sarguzashtni, yangi dunyoni kashf etadi. Balki o'sha ertak qahramonlari orqali bolalar o'zlariga kelgusida biror kasb-hunarni o'rganarlar. Eng muhimi to'g'ri xulosa qilishlari. Bu borada biz kattalar ularga yordam berishimiz kerak. Kuni kecha O'zbekiston hunarmandlar uyushmasi tomonidan Samarqand shahrida media-tur tashkil etildi. Boshqa hamkasblar qatori unda men ham ishtirok etdim va Samarqand shahridan tayyorlangan navbatdagi lavhaga hozir e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Samarqand azal-azaldan o'zining qo'li gul mohir usta hunarmandlari mehnati bilan yaratilgan noyob hunarmandchilik namunalari bilan mashhur bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi Hunarmand uyushmasi va Samarqand viloyat hokimligi tashabbusi bilan qadimiy kentda poytaxtdan kelgan va mahalliy jurnalistlar ishtirokida viloyat bo'ylab press-tur tashkil etildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad viloyatda qadimiy hunarmandchilik an'analarini munosib davom ettirish, unutilayotgan hunar turlarini havasmand yoshlarga o'rgatish, turizmni rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni keng targ'ib etishdan iboratdir. Qadrli muxlislar, biz hozir O'zbekiston hunarmandlar uyushmasi hamda Samarqand viloyat hokimligi tashabbusi bilan tashkil etilgan media tur doirasida Samarqand viloyatiga, Samarqand shahriga keldik va bu yerda bizni juda yaxshi kutib olishdi. Hozir ilk reportajimizni Samarqand viloyati hunarmandchilik markazidan olib boryapmiz. Hamkasbim Ismatilla Do'smurodov bilan ilk reportajimizni e'tiboringizga havola etamiz. Bilasizmi Mukarram opa, mana bugungi o'sha hunarmandchilik press-tur tadbirida Samarqandga alohida bir tayyorgarlik ko'rilgan. Hunarmandchilik markaziga mana kirib kelaverishdan dastlabki o'sha ko'rgazmalarda Samarqandlik usta hunarmandlar tomonidan tayyorlangan kulollarning ko'za namunalari joy olgan. Qolaversa bu yerda mana shu so'zanalar, Samarqandga xos bo'lgan ijodiy hunarmandchilik namunalari joy olgan. Demak, mana shu yerdan dasturimizni davom ettiramiz. Albatta. Va ana shu markazning o'zi ham alohida bir tarixga ega ekani bu haqda lavhamiz davomida albatta aytib o'tamiz. Samarqand hunarmandchilik markazi joylashgan bino ham alohida tarixiy ahamiyatga ega. 1898-yilda qurilgan ikki qavatli mazkur bino turli o'lchamdagi 20 ta xonadan iborat. 2010-yildan e'tiboran Hunarmand uyushmasi viloyat bo'limi ixtiyoriga berilgan ushbu hunarmandchilik markazida bugun samarqandlik hunarmand sulola vakillari tomonidan naqqoshlik, zargarlik, kulolchilik, kandakorlik, Samarqand qog'ozi, rassomlik, pichoqchilik, milliy kiyim va zardo'zlik kabi azaliy qadriyatlarimiz munosib davom ettirilmoqda. Usta shogird an'analari asosida yoshlarga qadimiy hunarmandchiligimizning sir-sinoatlari o'rgatilayotgan Samarqand hunarmandchilik markazi allaqachon xorijlik va mahalliy sayyohlarning sevimli maskaniga aylangan.
Qadrli muxlislar, biz media tur davomida hunarmandlar Samarqanddagi hunarmandlar markazining yana bir ajoyib xonasidamiz va smotrlar mana aytib o'tishimiz lozimki, bu xonada hunarmandchilikning nafaqat bitta namunasi, balki juda ham ko'p namunasini ko'rishimiz mumkin. Mana birgina meni qo'limdagi kulolchilik buyumlari. Bundan tashqari zardo'zlik namunalari va hattoki mana bu yostiq ham, kichkina yostiq ham popopchilik namunasi bilan bezatilgan, ya'ni siyohrang tusdagi baxmalga ajoyib bir popop namunasi tushirilgan. Bundan tashqari mana xonada kulolchilikning boshqa namunalari, cho'ponlar, adrasdan tikilgan boshqa liboslar, sharflar hammasi o'rin olganki, bularni ko'rib hayratimiz ham, havasimiz ham oshib boryapti, to'g'rimi? Bilasmi, Mukarram opa, Samarqandga keladigan dunyoning turli burchaklaridan keladigan mehmonlar shu ustaxonalarga kirib, bu yerda nafaqat Samarqand hunarmandchilik namunalarini va qolaversa shu yerdan joy olgan buxorocha, xorazmcha, qolaversa O'zbekistonning boshqa hududlaridagi namunalar bilan uyg'unlashgan asarlarni ko'rib alohida zavq olishadi-da. Samarqand hunarmandchilik markazida namoyish qilingan xalq amaliy hunarmandchilik namunalari pristur ishtirokchilarida katta taassurot qoldirdi. Ayniqsa samarqandlik mohir hunarmand Hamida Inoyatova va uning shogirdlari mehnati bilan yaratilayotgan milliy dizayndagi ayollar liboslari tadbir qatnashchilariga manzur bo'ldi. Pristur ishtirokchilari betakror nafis ko'rinishga ega ipak gilamlarining yaratilish jarayonlari bilan birma-bir tanishtirildi. Sariq gilamlarni ko'rayotgan bo'lsa, o'sha isparagus gulni bo'yoqlari juda mustahkam bo'ladi. Bu haligi quyoshga rangi ketmaydi. Mana shu bitta gilamga yillab, oylab, yillab vaqt to'qiladi. Mana 2 kvadratli gilamni bizarni tajribamizda 1 yil 8 oy to'qigan vaqtlar bo'lgan. 3 kishini 1 yil 8 oylik mehnati, qo'l mehnati. Bu ipak gilamlarni quya degan narsa yemaydi, hasharot. Pristur viloyatining tog'li hududi Urgut tumanida kulolchilik san'ati an'analarini avloddan avlodga sayqallab yetkazib kelayotgan usta kulol Numan Obloqulovning uy ustaxonasida davom ettirildi. Jurnalistlar kulol va uning shogirdlari tomonidan yaratilgan kulolchilik namunalarini maroq bilan kuzatishib, barcha savollariga yetarli javoblar olishdi. Sobitxo'ja, bilasizmi, Samarqandda yurib naqadar boy tarixga ega ekanligimizdan hamda jahonga mashhur allomalarning avlodi ekanimizdan yana bir bor faxr va iftixor tuyg'ularini his qildik. Ha, bu taassurotlaringiz bilan hali uzoq vaqt o'rtoqlashsangiz kerak. Ochig'i, sizga havasim keldi. Bundan oldin ham Samarqandga borgandim, lekin hamkasblar bilan, ya'ni fikrlaringiz hamohang kishilar bilan ekskursiya boshqacha bo'lar ekan. Gaplaringizni eshitib, bilasizmi, yodimga nima tushdi? Xo'sh, har ikki yilda bo'lib o'tadigan Sharq taronlari musiqa festivali va u yerda yurtimizga kelgan sayyohlarning yurtimiz haqidagi e'tirofi. To'g'ri aytasiz, Sobitxo'ja, keling hozir ana shu Sharq taronalarida yangragan qo'shiqlardan birini birgalikda tinglaymiz. Marhamat. Qadrli teletomoshabinlar, studiyamizning navbatdagi mehmoni bilan tanishing. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, 10 dan ortiq she'riy kitoblar muallifi shoira O'ktamoy Xoldarova. Xush kelibsiz, O'ktamoy opa. Rahmat. O'ktamoy opa, kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar bahoriy kayfiyatlar. Aha. Bahor uyg'onish fasli, go'zallik fasli, yasharish fasli. Ruxsat bersangiz, shu ana tuyg'ularimni bir she'rim orqali ifoda etsam. Juda yaxshi bo'lardi. Sevinchdan irg'ishlar maysalar, qalpog'in osmonga otadi, yalpizning erkak qiz hidini tanbal yil quchoqlab yotadi. Porillab yonadi lolalar, shodliklar chakillab tomiydi. Yam yashil tuyg'ular bag'rida lolaga aylansam qaniydi. Qoyil. Ana shu she'rni ohangini eshitib, haqiqatan ham ana shu bahorga bo'lgan bir his-tuyg'uni o'zimda tuydim. Umuman olganda, ko'pincha shoirlar she'rlarini kitobga qarab o'qib yurishardi. Bugun yoddan aytib berdingiz, men qoyil qoldim shu narsa. Biz bilamiz, yaqinda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida O'ktamoy opaning Sog'inch qo'ng'irog'i nomli yangi kitobi taqdimoti bo'lib o'tdi va ana shu tadbir ham juda ham ko'tarinki kayfiyatda o'tkazildi. O'ktamoy opa, ana shu haqda bizga va teletomoshabinlarga ma'lumot bersangiz. Rahmat. Mana bu Sog'inch qo'ng'irog'i degan kitobim O'zbekiston nashriyotidan chop etildi va uni O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida taqdimoti bo'lib o'tdi. Unda yig'ilganlar, adabiyotshunos, olimlar, shoirlar hammasi o'z fikrlarini aytishdi, she'rlarimni chiroyli, chuqur bir tahlillar qilib berishdi.
Xullas, men juda xursand bo'ldim. Mana shu kitob menga bir manimga tuhfa bo'ldi, bayramga bahorga tuhfa bo'ldi. Bu sog'inch qo'ng'irog'i nomli kitobimga mana o'sha ilk paytdan yoza boshlagan she'rlarim 76 yildan to shu kungacha bo'lgan she'rlarim saralanib o'zimga yoqqan she'rlarni shunga jamlab mana shu kitobga kiritdim. Demak, bu ijodingizning qaynog'i ekan-da? Shunday desa ham bo'ladi. Menimcha buni muxlislar ham juda yaxshi kutib olishgan, to'g'rimi? Albatta, albatta. O'ktamoy opa, she'rlaringizni hozir varaqlab chiqyapman. Ko'pi sog'inch haqida, hattoki nomini ham sog'inch qo'ng'irog'i. Umuman olganda she'riyat siz uchun nima? She'r bu ruhning ovozi. Uni hamma ham eshitavermaydi. Faqat inja ko'ngillar eshitadi, uni inja ko'ngilli insonlar eshitadi, uni his qila oladi. Sog'inch, mana to'g'ri aytdingiz, mana ko'p kitoblarim, birinchi kitobim ham Sog'inch qushlari deb nomlangan, undan keyingi Sog'inch surati bo'lgan, mana shu ham mana Sog'inch qo'ng'irog'i deb bir necha kitoblarim nomlanishi o'zi ana Sog'inch bilan bog'liq. Chunki endi inson qayerda bo'lsangiz, o'sha tug'ilgan joyingizni, masalan, yaqinlaringizni, o'sha sizni o'stirgan o'sha qishlog'ingizni sog'inch sog'inaverasiz sizni. Onam borlar, hozir 80 oshdilar. Mana shu meni hozirgacha mana men 60 ga kirayotgan bo'lsam, hamon mana shu yo'llarimga ko'zlari nigoron bo'lib kutib turgan onamni sog'inaman. Mana shu bolaligim qolgan ko'chalarni, so'qmoqlarni sog'inaman. Xullas, sog'inaveraman, sog'inaveraman. Mana bu his tuyg'ularim mana shu beixtiyor mana shu she'rlarimga tongan bo'lsa ne ajab. Sizni muxlislaringiz qissa va hikoyalaringizni ham sevib o'qishadi. Keling, shu o'rinda mana shu janrdagi yo'nalishingizni ham bir gapirib o'tsangiz. Men o'zi asli shoiramanda, shoira deb ko'pchilik taniydi. Lekin endi she'rning imkoniyatlari juda nima deydi? She'rning imkoniyatlari chegaralangan. Chunki she'r yozish uchun bir narsa turtki bo'lish kerak. Qofiya kelish kerak. Yo'q, ilhom kelish kerak. Shuning uchun ba'zan mana shu hikoya qissalarga ham qo'l urib ko'rdim. Toj Mahal degan doston yozdim, Hindistonga borib ko'rib keldimda. Shundan ta'sirlanib Toj Mahal dostonim chiqdi. Ilhom parilari. Dam olgan payt. Dam olishganda men ham dam olib biroz o'sha qissa hikoyalar, dostonlar yozishga harakat qilaman. Shuni va ularni o'tgan yili bir Mehr guli degan qissa va hikoyalarimni jamlab turib bir nima to'plam qildim. Menimcha bu o'quvchilarga juda manzur bo'ldi deb o'ylayman. Demak, asosiy kuch-quvvatni baribir she'rga yo'naltirasiz. Albatta. Xullas, Sobitxo'ja ijod ahlining qalami hech qachon bo'sh turmaydi. Agar she'riyatdan to'xtasa, demak, qissaga, hikoyalarga yo'naladi. O'ktamoy opa, mana biz bilamiz, siz bulardan tashqari tarjimonlik faoliyati bilan ham shug'ullanasiz. Ingliz, rus, turk va ozarbayjon tillaridagi she'rlarni o'zbek tiliga ham o'girgansiz. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, siz ana shu tillarni mukammal bilasiz, to'g'rimi? Ha, albatta. Ijodkor bo'lgandan keyin odam har xil, masalan, biz jahon festivallariga taklif qilishadi, masalan, Hindistonga, Turkiyaga taklif qilishadi. Shunda albatta qayerga borsangiz, o'zini tili bor, albatta o'zbek tilida gapirmaysiz-ku. O'shandan jahon tillarini bilish juda ham muhim ijodkor uchun. Borgandan keyin qarab tursangiz ham bo'lmaydi, u yerda har shunday zo'r gaplar bo'ladi, endi buni tushunmay o'tirish ham o'zi uyat hisoblanadi. Shuning uchun ana shu festivallarga borganda ana shu bemalol ingliz tilida, masalan, Hindistonga borsam ingliz tilim menga qulay. Turkiyaga borsam turk tili, Ozarbayjonga borsam Ozarbayjon tili. O'z-o'zidan o'rganishga inson majbur bo'ladi, ijodkor bo'lgandan keyin. Xorij tillarida she'r ham yozganmisiz? Yo, yozmaganman, lekin ko'p tarjimalar qilganman. Tarjimani o'zi ham katta bir mahoratda, uni aynan o'sha ma'noda, o'sha mazmunini chiqarib tarjima qilishning o'zi tarjimondan katta mas'uliyat talab qiladi. Katta mehnat talab qiladi, albatta. Sizni Bibi Robiya nomli qissangiz turk tiliga tarjima qilingan ekan. Mana shu tarjimadan o'zingizni ko'nglingiz to'lganmi? Kamchiliklar bo'lmaganmi? Endi shu Bibi Robiya qissasini yozganimdan keyin uni bir parchasini, bir qismini internetga qo'ydim. Shundan keyin menga Turkiyadan Ego universitetining talabalari o'zbek tili kafedrasi bor ekan, shu qolgan hikoyangizni nima qissangizni qolgan qismini ham jo'natsangiz bizga ma'qul kelib qoldi, ko'raylik. Agar ma'qul kelsa tarjima qilamiz deyishdi. Keyin men ularga jo'natdim. Shundan so'ng ular
Уша Бибробияны қыссаны хаммасын тарджима қылышкен ва Түркиядегі бір нече газета журналлаге берішкен. Шунда Алланияда чықадыген бір журнал барды, ғунча санат деген журналыда. Уланы ел мукафатын оген. Шундан кейін мәні ол яқы тәкіліп қылышты. Шуна қа нымаңызды көйіңізден, қыссаңызден парчала бердік, шкөпчелікке мақұл келді. Сіз көйіңізді Қолып деп топтық дейшті, мен барып, яққа ұша мүкафатлары олып, олам-олам бір тасыратлар білен қайттым. Демек, көңіліңіз толген? Әлбәтті. Сауыт Қожа, біләсіз ма, қанандалар көп гәпіргенден көрі қошық айтышны. Шайыр-шайырылар есі шер айтышны мақұл көршады. Келін шорында, опамызге, өзлердің ижат намуналардан бір ажайып шер айтып берішілерге имкан берсек. Келін, өзіңіз яқтырген, маза қалып үйір айтадыген жеріңізді біз қамеш дейлік. Рахмат, қалып. Көкіліп кеткен сағыншыларымны, оғырча дейінші яғатыр түн, әтіргүлінің пінжіге кіріп, япырақларлы алгем келердін. Жиделерінің құшбой хидіге, арқан сал үтсам, әлінчәк, ай нұрының кәкілеріні өргім келіпті бірдәк. Чөкіпмен дүнияларыңге, қайолларым сенде түн әйді. Қайда болма, сен бар жайда, менің түйғоларым гүл әйді. Әжайып, әжайып. Опа, бұна бұраз алдын өзіңіз айтып өттіңіз, чет ел сафарларыда боласыз, тоғыр ма? Үмумен, республикамызда үрген чағларыңізді ғам тінім білмейсіз. Қалы ұ влайетті үшірашу, қалы бұ тәшкілотті бір қанақадыр әдәби бәді тәдбірлер тоғыр ма? Оларды ғам іштірак етесіз. Үмумен, алгенді тінім білмейдіген ижадкарлардан десек қата емес. Чәрчеп болмайсыз ма? Тоғыр айттыңыз, қабырайда ұша влайет көзі ағызлар جمعیتان کتابخانه سباده کن، ویرد چراشو کردیک. اونن که ملی کتابخانه دزربی خانم تولد کنگه باخش لب، چراشو دخات نشکیلیم من. هر کنده دیارلیشو تدبر لر. این ده هم مسیق ولگرشی کرده ایجاد کار بگم نن که این بر به تدبر لر که منش خات نشکیره، منش ایجاد کار لرم از. Өзіміз, ижатларымыз білен, халқымыз бәрімен қылышымыз керек. Орасты спорт білен шығылланышке, екі бір жисмани машқыларге вақт әжіреттесіз ма? Біз домда ешеміз. Домда білен шығылланышты имканияты еш. Шының үшін ел талап тұрып, көпінші 10 километр үгірішке қатнардым. Қыш күні де сал кәмейіп қалды, чүнкі сауғыдан қорқаман. Бағарге шығалды. Бағарге, ха, енді. شو ولسپت منم از گنا ولسپت میگن چکامان بعضن شو یوگریش که چکامان شغل نبود ترا مال لیکن خیلی چونکی کربیلش اینجا استودیو ده تیتیکسیز ده بلند نبود رو تو بنارسه کوستیگماس و البته آن شو سعیم ترموش ترده سازنی که اینجی ایجاد اینجیز دخم جدا کول کلده البته خر دائم آن شون دای تیتیک یورین با سازن یعنی و عجایب ایجاد نمونه لرنه کتب قلمس رحمت تکلیف کیالرینگز چین سلادش لرینگز دیم کتدن کت موفقیت لرتلیم سابولیله. ایجاد تر دم موفقیت خمیشته سلامت بولی. رحمت. قدری مخلص لر خازر سیر تنگی کنیم خسخچه آنون سبلان تانش بولامس. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Ko'pchilikning xabari bor, joriy yilning 6-mart kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini harbiy xizmatga chaqirish tartibini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Unga ko'ra, harbiy xizmatga chaqirish tartibi tubdan o'zgartirildi. Xo'sh, bu o'zgarishlar nimalardan iborat? Qo'limdagi mana bu kitob barchamizning sevimli yozuvchimiz Xudoyberdi To'xtaboyev tomonidan bolajonlarga taqdim etilgan navbatdagi sovg'a desa yanglishmagan bo'lamiz. Yangi tayyorlangan, yangi chop etilgan kitob bu ijodkor uchun bu juda katta voqelik, juda katta hodisa bu. Bu shunday hodisaki, ijodkorning keyingi kitobga tayyorlanish hodisasi. Mana qadrli muxlislar, shuning bilan bugungi dasturimiz uchun ajratilgan efir fursati o'z nihoyasiga yetmoqda. 1,5 soat vaqt mobaynida sizga kerakli ma'lumotlarni yetkaza olgan hamda oz bo'lsa-da ko'tarinki kayfiyat ulasha olgan bo'lsak, demak, maqsadimizga yetdik.
Kuningiz xushxabarlarga boy bo'lsin. Eng asosiysi omad, sog'lik va quvonch sizni hech qachon tark etmasin. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr-mulohazalaringiz, taklif va istaklaringiz bitilgan maktubni elektron pochtamizga yoki Telegramdagi rasmiy manzilimizga yuborsangiz, biz bundan faqat xursand bo'lamiz. Va kelgusi dasturimizni tayyorlashda albatta sizning takliflaringizni va fikringizni ham inobatga olamiz. Xizmatingizda Salom O'zbekiston dasturining payshanba soni ijodkorlari bo'ldik. E'tiboringiz uchun tashakkur, doimo sog' omon bo'ling. Va albatta O'zbekiston telekanalida qoling.